Assalomu alaykum chambarakdoshlar, yaxshimisizlar? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizlarmi? Bardam baqayotgan sizlar bilan Asilbek. Sizlar Aravasiz kanaldasizlar. Bugun xudo xolasa kanalimizda spes texnika sotilyapti. Pokrushchik, kundan-kun pulli qilaman, soqqan qilaman deydiganlar uchun ajoyib variant hisoblanadi. Xullas, traktorchilar bo'lsa, shunaqa spes texnikalarga qiziqadiganlar bo'lsa, o'shalarga shu videoni jo'natib qo'yamiz va like bilan bizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Kommentariyada o'z izohlaringizni qoldirasizlar, do'stlar. Bizlar Instagramda ham bormiz. Instagramda ham qidirsangiz, Aravasiz qidirsangiz chiqadi. Opisaniyada ham nimalarni qo'yaman, manzillarini qo'yaman. Telegramda ham manzillari bor. Opisaniyaga kirib manzil orqali bizning kanalga bog'lanishingiz mumkin. Yangiliklar, boshqa o'z kanalda chiqmaydigan yangiliklarni sizlar bilan bo'lishib boraman, xudo xolasa. Demak, videoni ko'ramiz, egasi o'zi tashlagan gapirib, xudo xolasa narxini oxirida videoni ko'rib bo'lganlaringizdan keyin oxirida aytiladi. Biz bilan qoling va like'larni bosishni unutmang. 330 201 kubalik holatlari zo'r. Ko'yish holatlari, traktorning holatlari 201, motor holatlari zo'r. Buna eshik salonlari. Matacaz 500'ü Matacaz işlagan o'zini haloli. Yangi 2020 Balon holatlari zo'r. Motor holatlari. Yaqinda motor qilindi. 2 kun bo'ldi. Hali olib ketgandan chiqqan. Orqalari. Tomonlari. Asos. Konditsionerlari ishlaydi. Joyi. Ishlaydi. 331 kubalik. Katta ajinlar bo'ladi. Korobkasi katta. Joystikda. Konditsionerlar ishlaydi. Hurmatli chambarakdoshlar, ko'rib turganlaringizdek ajoyib texnika. Kimdir texnikaga shug'ullanayotgan bo'lsa, bosib gazini bosadigan texnika, hech qayerda tiqitmagan texnika. Xullas, texnikamiz Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumani Qirg'iz mahallasi joylashgan. Narxiga keladigan bo'lsak, 35 ming so'rayapti. Kelishtirib ham beraman 35 mingdan deyapti. Telefon raqamlariga telefon qilib savdolashib, bemalol egasi bo'lishlaringiz mumkin. Hammalaringizga omad tilayman. Like'larni bosishni unutmang. Kommentariyada izohlaringizni qoldiring. Texnika qimmatmi, arzonmi? Shu fikrda menga ham qiziq do'stlar. Like'ni unutmanglar, do'stlarga uzatib qo'yinglar.